Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. O bir yanvar aylarında çıkarverdik. Kanalizatsiyachilar iş torbanı taşımızda bina bir ellerini koparıp taşıverdiler. Yani bir de законный olib turgan asfalt bor edi. Yine asfaltni buzib tashladilar. Yine ko'chaga kiradigan shavat yo'l bilan центральный. Shunday законный olib zotilib turadi bu yer. Shu kanalizatsiyachilar kelib bilan qazib ketdilar. Shu yotishında yotibdi. Shu yotishda yotibdi bu yine. Yanın nellerini hemen kopartıp taşıdılar. Aytmadan. Şurada nel var edi bir de yine. 100'den ziyade de evvelki videolarımızda var edi. Nelem gitti. Birlerinin asfaltlarından buzdular, uzatmadılar. Hemme köçenin doğrusu şunu öğretti. Nezakonli asfalt bo'lib ko'chaga kirgan edi bu. Yine. Shuni buzib ketdilar, uzatmadilar. Sherzodbek degan yo'l idorasining injeneri bor ekan, u bola bilan gaplashdik. Shuni netib beramiz. Og'a 10 kun alatib beraman dedi. Bilmayman, ko'rib boraveramiz. Shu ahvolini bu yerda. Shavat yo'lini bo'yina Shavat yo'l центральный yo'l. Uning 1, 2, 3, 5 ko'chani to'g'risini qazib tashladilar. Mana mashinalar altına tushib o'tadi bu yerdan. Mana. Yaxshimiz boyata. Mana. Kuzatmadilar bu yerni. Shunday ahvolini. Ama daşdan o'zlarimiz chiqarib tashladik buni. Mana. Kim bu ko'rib chiqadigan odam bormi buni ya yo'qmi ekan? Ya o'zlarimiz ko'chani qo'ydiklarini oyonlarni uzatib quyvadik. Ana shunday qilib quyib beraveramizmi bu yerdan? Yo'l idorasining injenerini aytvadik. Haylatib beraman 10 kun dedi, kutamiz. Sherzodbekdan. Urganch rayon.